Keyin apası verip balta degan ekan. Oşol turele olup kalat. Oşol turele olab. Yo'q, o'sha mundayda Oşonu siz aytib ko'ringizchi, shu bizga niye ketib qolgan aka? 1000 yilgi emi ilgari jo'qchilikda Aka, kopiya yozmagan? qaysi vaqtda ketgan hech kim bilmaydi ekan. Talan tanımından satardı da. Al kişinin atı je bölük je chinene Kimga o'xshash qilishdi? Al aytib o'tmayman, o'sha yoqqa borib boyvacha bo'lib qolganda o'zi yo'q. Haydi aldagi kişi. Boy bo'lib, moldu jilqini olvaran, oy, bo'ldi bu natı 1000 yil olvaran. Ema. 1000 yil qatalib qolgan ekan. Sağma kamanca koran yok bula. At çot pat çot koş boş ko. Ya. Aldı bir şeyin gülmeden geri yok. Moldaga zag'ay paxtaga borib baldardi deb atamdi. Qanday deysizlar? Bu kishi atınız kim? Baydalet baydalet. Yo'q, borib olib, ana surasam, haydilar. 1000 yil uruzu deb. Eger agi ishini eshitib ko'rib Nima degan? egiz ekan Ek ekspedis ya. Jana aytganda ele Sarsevat aylında. O'shanda men o'ylayman, endi Allohdagi ateistdagi anday muğalmalar ana ko'p surishtirganimiz 1000 yilga biroq qaydilat dedi-da. Qaydilat ekan, anan surishtirib, evde surasam, suyaga tug'gan ekan deb aytdi men, Irohim ulug'a. Ana men aytmayman, joningizga aytib dirshatanan bu yerda. 1000 yilga anan 1 yilga degan yo'q da. Ana deb qo'yganimiz o'sha. Mumkin sen